Assalomu alaykum hammaga. Mana moshin bozor bugun sizlar. Nexia 3 bor ekan. Sotiladigan yangi 2020-yil. 3000 probeg yurgan, 3000 km. Rangi oq, 88 million so'm deyilyapti. Yangi mashina, kraska, petnolari yo'q. Mana balonlari ham yangi turibdi. Xo'sh, nimalar qo'yilgan ekan? Hal nomer ham nima qilinmagan. Ikkinchi pozitsiya mashina. Salonni ko'ramiz. Salon har doimgidek super. Bichi xol o'ziniki. Zavodski o'zinchi xoli. Oldi salonni ko'ramiz. Hamma joy ideal turibdi, yangi mashina. Aka buni faqat naqd sotasmi yoki variant qilsa bo'ladimi? Naqdda 3292 km probeg yurgan, benzin hali shunaqa qilinmagan. Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 429 1915. Nexia 2 bor ekan sotiladigan, yili 2012-yil. 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Gaz o'rnatilgan, rangi oq. 65 million deyilyapti. Xo'p. Ko'rsatamiz orqa tarafdan ham. Ko'rinishlari deyal. Faqat buferda bo'lganmi kraskasi? Bitta buferda kraska bor ekan, oldi buferda. Qolgan joyi toza deyishyapti, mana baloni. Xo'p, mana salonni ko'ramiz. Salon super. Chixol qilingan. Endi chixol unaqa shu kiydirilgan chixol. Bemalol yechib yuvib yana qo'ysa bo'ladigan chixol ekan. Mana. Salon. Rul, Lacetti rul qo'yilgan. Mexanika korobka. Probegi necha aka? Probegi 152 000 yurgan. Yiliga nisbatan bo'ladi normal. 12 yil bo'lgandan keyin yuradi. 152 000 yurgan. Faqat mana shu trilloda kraska bor deyilyapti. Qolgani toza ekan. Bu faqat naqd sotasmi yoki variant ham qilsa bo'ladimi? Naqdda. Ha, xo'p. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 783 95 97. Bu qayerda mashina aka? Qizirg'ida aka. Nexia 1 bor, yili 2006-yil, soni Strambler, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, gaz o'rnatilgan. Metan nechtalik aka? 100 talik metan. Temir baloni? Skoch baloni ekan, 100 talik. Xo'p, 48 million deyilyapti. 42,5 millionga naqd savdo bo'lgan. Bersa, o'sha 42,5 ga berilmagan, 48 deb turibdi. Xo'p. Balonni olib ko'ramiz. Balon yangi turibdi. Salon rastoy. Chixol qilingan. Yani shundaqa. Bunday salonni ko'radigan bo'lsak, mana o'zini zavodski magnitofoni 504 000 km yurgan, 500 000 km yurgan probegi. Xo'p. Aka buni kraskasi bo'lganmi? Petna kraskasi. Ha, endi katta kraska yo'q, petnolari bor maydichida. Faqat naqdda. Narkia. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 411 0038. Mana Trambler ekan, lekin son Nexia 2 bor ekan, yili 2011-yil, 60 million deyilyapti. 1.6 motor, super konditsioner. Konditsioner gidravlikalari bor. Xo'p. Balonni ko'ramiz. Baloni
yaxshi saqlangan. Orqadan ko'rinishi bunday qo'yilgan, qanot qo'yilgan orqaga. Salonni ko'ramiz. Lekin salon prosto ekan. Mana bu tarafdan ham lasetni bar qo'yilgan. Andrul. ...283.000 kilometr probeg yurgan. Pulti bor aka? Pulti bor. Ha, pulti bor. Bo'ldi. Aka, buni faqat naqd sotasizmi? Naqd. Garantiya yo'q. Kras, garantiya g'alasi bo'ladi. G'alasi bo'ladi, 40 millionlarni bersa. Bo'ldi, garantiya g'alasi bo'ladi. Kattaroq kraska bo'lganmi yo'qmi? Bitta oldi kapot almashgan, selik kraska. Oldi kapot shunday almashgan. Qolgan joyi mayda ichida petna bo'lishi mumkin, ha? Yo'q. Bu fetna emas, sen tepma. Tichkasi bor, bo'ldi, bunaqa yo'q. Kondisioner. Aka, ularni ko'rdim, super kondisioner, gidravlika, 1.6 motor, hammasi joyida ekan. Oynalar ruchkada. Na, uni salon prosto ekan, uni ko'rdim. Salon prosto ekan, ekspert. Ekspert varianta bu? Ha, ekspert. Telefon nomeringiz ayting aka. 99lik 671 67 07 bor ekan. Soni yili 2003 yil, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, kondisioner yo'q. 55 million deyilayotgan ekan, 46 millionga bermapti. Bir qo'l haydalgan mashina ekan. Endi qanchalik to'g'ri bilmadim-ku, 46 ga mashina bermaslik. Men bo'lganimda berib yubordim. Xo'sh, salonni ko'ramiz. Salon super, parda qo'yilgan, chiqol o'rnatilgan. Probegi necha aka? 124 ming. O'zini halol probegi shunchami? Ha, 124 ming. Yurmagan ekanda. Buni variant qilsam bo'ladimi, faqat naqdmi? Naqdga sotamiz deyapmiz biz ham bir. Nima olganmiz, mashina shuni. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting aka. 97lik 534 47 kraskasi qanaqa buni? Kraskasi toza. Toza ya. Lexi 2 bor ekan sotiladigan, yili 2014 yil. Soni xachir, prostoy, metani bor. Nechtalik metan ekan? 100talik temir balon. 214 ming kilometr yurgan, 54 million deyilyapti. 52 ga berilmagan savdo bo'lgan, 52 ga berilmagan. Baloni yangi qo'yilgan, 4 ta balon ham yangi. Salon, salon prostoy. Mana bundaqa polik qo'yilgan. Yaxshisi saloni bu. Aylantiramiz. Orqadan ko'rinishi. Xo'p, zapaskani. Zapaska joyida. Temir metan. Kameralar bor. Lasetni bar qo'yilgan. Magnitofon o'ziniki. Video registrator bor. Oldi orqa. Kraska qanaqa ekan? Kraska oldi kapotda petno faqat. Oldi kapotida petnosi bor, qolgan joyi toza. Variant bo'ladimi endi? Naqdda. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 717 50 72 bor ekan. Mana sariqqa bo'yalgan, taksi qilishga tayyor. Yili 2010 yil. Sonus gidravlika. Sonus tramblar ekan, gidravlikasi bor. 100 talik metal o'rnatilgan. Hop. Balon holati balon o'rtacha, yursa bo'ladi. Olgandan keyin almashtirib qo'ydisa yaxshi bo'lar. Xo'sh, to'liq sariq qilingan, oq Nexus sariqqa bo'yilgan. Nech pul deymiz aka buni? 48 million. 48 million so'm yana savdolashasizlar.
salon super chiqol qilingan, mana orqa salonni ham ko'rsataman. Hop. Oldi, oldi bo'yalgan. Unda bir sirama bo'yib chiqilgan. Mana bu o'ziniki barq qo'yilgan. Aka probegi necha? 350 000. 350 000 kilometr. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi? Naqdda. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 535 81 41 bor ekan. 43 million so'm. 96 yil birinchi chiqqan Nexia'lardan. Soni prosto ekan. Metan nechtalik? Nechtalik metani bor. Hop, bir aylantirib ko'rsating. Chilami ham. Mashin bir sirama sarg'aygan uchun oq rangga bir bo'yalgan o'zining rangiga. Mana balonlar. Balonlar yangi turibdi. Udar uchun bo'yalmagan. Kirish. Bemalol ustiga tekshirtirasizlar. Mashin bir qo'l aydilgan. Salon. Super chiqol qilingan. Mashinga javob berishyapti. Umuman qarach, radnoy deyapti endi buyoqlar. Hop, nima bor bu yoqda? Richak almashtirilgan. Lasetti bar qo'yilgan. Pioner magnitofon kolonka qo'yilgan. Video registrator bor. Pult qilingan mechkar. 423 000 km probeg yurgan mashina. Yaxshi. Vaqt ko'rsa bo'ladi. Faqat narx sotasizlar. Hop. Urilgan chi qanaqa tutilgan joyi yo'q, javob deyilyapti yo'g'iga. Ha, bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 266 0306 03 2018-yil 72 million deyilyapti. Savdolashasizlar bemalol. Balonni qaraylikchi, balon holati o'rtacha. Gamma super. Hech qanaqa aybi yo'q tashqarilarda. Chiqol qilingan mashinada. Xo'p. Oxirgi zamon dinlar. Xo'p, 72 million. Probegi necha aka? Yo. 60 000 ya? Ha, bu variant qilsa bo'ladimi? Faqat narx sotasiz. Kraska unaqa narsalari yo'q mashinada. Toza. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 716 2170. Damas bor ekan, yili 2005-yil 55 million deyilyapti. Ya 2007-yil. 2007-yil 55 million so'm. Kraskasi qanaqa? Kraskasi strashni kraska yo'q, qolgan kraska bor. Mayda bir ikkita fetnolari bor, lekin strashni kraska yo'q. Ular yemagan. Xo'p, balonlari yangi ekan. Bo'ldi, parda qilingan orqasi. Biz ko'ramiz saloni. Chiqol qilingan. Orqani ham ko'ramiz. Orqalari mana parda qilingan pol. Chiqol o'rnatilgan. Saloni 255 000 km probeg yurgan. Magnitofoni bor. Kim bar qo'yilgan ekan. Buni variant qilsa bo'ladimi faqat naqdmi? Naqd qilsa sotasiz. Telefon nomeringizni aytaver. 97lik 243 2240 60 million 2018-yil. Xo'p, aylantirib ko'radigan bo'lsak, yaxshi turibdi. Balonlari yangi. Tashqaridan bir yomon taraf ko'rinmayapti. Xo'p.
Nalar görmüş. Salon karaymışsın. Çıkal kılın yan. Taksi bulmadı yani. Taksi. 98 bin yürgen. Motor. 88 bin yürgen ha? 98 bin yürgen. Temir metan. Temir metan örnatılgen. Taksi kaydalmagan. Bir kol maşınlıgen. Çıkal rezine haması bor. Salonları joyda zor turibdi. Aka bunu variant qilsa bo'ladimi yo naqd? Faqat naqdda. Telefon nomeringizni aytasiz. 99 99lik 724 724 5404. 5404 ekan 75 million so'm bo'lar narxi ekan. 2019-yil yili yangi mashina, kraskalar hamma joyi toza. Orqalarni ko'ramiz. Yani tuttum olsun ama balonlarım yengeyken bana bir tane köyde salon karaymış. Salon özene çıkalı nikeller koyuldu. Hop, magnetofonu var. 28400 kilometre yürgen, rulga hamda qo'yilgan. Xo'p. Faqat naqta, yo'qara qilsa bo'ladi. Yo'q. Naq. Kraskalari hamma joyi toza. Toza. Nikel o'zlari qo'ydilar mana. Chiroyli chiqdi lekin. Kim baki oylari ham qo'yilgani o'zingiz qilgansiz. Telefon nomeringizni ayting aka. 91 91lik 239 28 26 Damas Labo qilingan, Labo bor ekan, 98-yil 75 million deyilyapti. Mana tonni qilingan mashin, birinchi Laboga tayyorlangan. Shuni olasiz, haydaysiz. Soqqani qilasiz, mana metani bor. Samarqand nomeri ekan mashin. Oqani ko'ramiz, ochib ichlari. Bu yangi qilingan ekan, 75 degan bilan savdolashsa kelishtirib beradi. Hop. Hop, mana aylanib ko'rdik. Ol balon ham yangi de turibdi. Shu mashin holati yaxshi. Endi yani 91 lik 968 3000. Lasetti rola bu? Rola qo'yilgan. Chiqib mashinaga ichroq qilinganda bemalol. Yangi Labo 2020 100 million deyilyapti. Ko'rinishi. Tagini ko'rsatamiz. Baloni yangi mana. Ichlari. Hali shunday metda qilinmagan, metan qo'yilmagan. Yüz milyon deyilyapti, savdolashasizlar. 91-92 milyon savdo qilyapti, hali berilmayapti u narxga. Garanti yo'q-a? Yo'q, naqd. Garanti yo'q, naqd. Telefon nomeringizni ayting. 99-lik. 99-lik. 666 50 Damas bor. Yili 2019-yil, 80 million deyilyapti. 1300 kilometr yurgan. Mashin holati ideal. Orqadan ko'rinishi. Xo'p, baloni yangi turibdi. Mana zapaskasi bu yerda ekan. Mashin prosta ideal. Ochaylik. Mana bu o'zi ha, bu zavodskoy. Mana yangi zavodskoy turibdi hamma joyi mashin. Salon. Magnetofoni bor. 133 1336 km.
1500 kilometre yürüyen maşın. Peki bunu varent kısa böyledim ya. Nakta. Telefon numarı zaten. 93'lik. 222. 222. 2404. 2404.